Assalomu alaykum. O'zbekiston telekanalida Oila olami. Hamkorimiz Oila va xotin-qizlar qo'mitasi. Bugungi mavzuimiz Oila muqaddas deb nomlanadi. Muhtaram mehmonlarimiz, mutaxassislarimiz barchangizni studiyamizda xush ko'rdik, xush kelibsiz. Ma'lumki, 1993-yil 20-sentyabrda Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan 1994-yildan boshlab har yili 15-mayni xalqaro oila kuni sifatida nishonlash to'g'risida maxsus qaror qabul qilingan edi. Shunga ko'ra 31 yildan buyon 15-may xalqaro oila kuni sifatida jahon hamjamiyati tomonidan keng nishonlanib kelinmoqda. Efirimizning bugungi maxsus soni ham aynan mana shu sanaga bag'ishlanadi. Demak, bugungi dasturimizni yana ham ko'tarinki kayfiyat bilan boshlab olish uchun studiyamizga elimiz ardog'idagi san'atkor Ilhom Farmonovni taklif qilganmiz. Marhamat. Muqaddas dargoh, u biz uchun mustahkam ustun. Balki buni sezmaymiz nogoh, unda bo'lar baxtimiz butun. Oilada bo'lar mujassam shodlik, quvonch va cheksiz orzu. Yaxshilikka to'ladi olam, chetlab o'tar diling naqayu. Oila muqaddas, muqaddas, qadriga yetaylik har nafas. Oila muqaddas, muqaddas, baxtli oilaga qilarlar havas. Oila muqaddas, muqaddas, qadriga yetaylik har nafas. Oila muqaddas, muqaddas, baxtli oilaga qilarlar havas. Boshlanar vatan, asrab avaylaylik biz uni. Tinch totuvlik bor bo'lsin har dam, chunki udur hayot mazmuni. Oilada bo'lar mujassam shodlik, quvonch va cheksiz orzu. Yaxshilikka to'ladi olam, chetlab o'tar diling naqayu. Oila muqaddas, muqaddas, qadriga yetaylik har nafas. Oila muqaddas, muqaddas, baxtli oilaga qilarlar havas. Oila muqaddas, muqaddas, qadriga yetaylik har nafas. Oila muqaddas, muqaddas, baxtli oilaga qilarlar. Muqaddas, muqaddas, qadriga yetaylik har nafas. Oila muqaddas, muqaddas, baxtli oilaga qilarlar havas. Oila muqaddas, muqaddas, qadriga yetaylik har nafas. Oila muqaddas, muqaddas, baxtli oilaga qilarlar havas.
Reklama vaqti tugadi va biz jonli efirga qaytdik. Muhtaram teletomoshabinlar, bugungi mavzuyimiz oila muqaddas deb nomlanadi. Hamkorimiz Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi. Yana bir bor barcha-barchani 15-may xalqaro oila kuni bilan tabriklaymiz. Sahobiddin aka, keling eng avvalo suhbatimizni muqaddas dinimizda oilaga bo'lgan munosabat bilan boshlasak. Deyarli har bitta ko'rsatuvlarimizda har doim bu borada fikr bildirgansiz, gapirilgan, lekin bugungi maxsus sonimiz uchun yana ham bir boshqacha holatda o'sha gapirib boshlab bersangiz, marhamat. Rahmat. Bismillahirrohmanirrohim. Avvalo assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Oila muqaddas. Muqaddasligi Alloh taolo insoniyatni faqat erkaklardan yoki faqat ayollardan iborat qilib yaratishi mumkin edi. Lekin Alloh taolo otamiz Odam alayhissalomni va momo Havo onamizni, ya'ni oila shaklidagi insoniyatni yaratdi. Mana shuni o'zi oila islomda, dinimizda muqaddasligini anglatadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam davrlarida bir 3 toifa inson bor edi. Birlar chiqib aytdiki, men umr bo'yi roza tutaman dedi. Birlari aytdiki, men umr bo'yi tunlarni bedor o'tkazaman dedi. Yana birlari aytdiki, men umr bo'yi yolg'iz o'taman, oila qurmayman. Payg'ambarimiz alayhissalom haligi uchalarni ham chaqirib aytdilarki, mana men oila ham oilam bor. Shu bilan bir qatorda roza ham tutaman, og'zim ochiq ham turaman va kechasi tunlarda bedor ham bo'laman. Va uyquda ham bo'laman. Mana shu islomdir dedilar. Shunga binoan, demak, oila qilishlik, oila qurishlikni islomda qudsiyati juda ham ulug', naqadar ulug'. Yolg'izlik Allohga xos. Shu bilan bir qatorda mu'min musulmon insonni zimmasida ayrim vazifalar bor. Mana shu vazifalar nimalardan iborat? Masalan, qiz farzand tug'ilsa, shu qiz farzandni voyaga yetganda nikohga uzatilish otaning zimmasidagi vazifa. Ota yo'q bo'lsa aka-ukaning, aka-uka yo'q bo'lsa amakining, amaki yo'q bo'lsa tog'alar va amakilarning o'g'illarining. Agar tog'alar yo'q va amakilarning o'g'illari ham yo'q, endi bo'lishi mumkin urush zamoni bosh. Shunday bo'lsa jamiyatning zimmasidagi vazifa hisoblanadi. Har qanday vaziyatda ham insonni yolg'iz qolib, yolg'iz yashashligiga dinimiz, shariat yo'l bermaydi. Har qanday vaziyatda insonni oila qurishligi, oilani ulug'ligi, oilani muqaddasligi albatta e'tibor qilinadi. Bizga ma'lum, mu'min dunyo mu'min musulmonlar 4 mazhabdan iborat: Ahli sunna val jamoa, sunni musulmonlar. Mana shu 4 mazhabdan bizning mazhab boshimiz Imom Azam mazhabida hukmni chiqarishlikdagi manbalari bor. Masalan, islom dinida, dinimizda bir hukm olishlikning manbasi avvalo Qur'oni Karim, Allohning so'zi. Undan keyin payg'ambarimizning hadislari. Undan keyin sahobalarning ijmosi, ya'ni payg'ambarimizni ko'rib yashagan insonlarning bir masalada payg'ambarimizsiz bir fikrga kelganlari hukmga manba bo'ladi. Undan keyingisi qiyos deydi, payg'ambarimiz zamonasida bo'lgan biror bir ishga keyingi ulamolarning qiyos qilishi. Mana shularning qatorida Imom Azam mazhabida oilada shakllangan urflar ham ayrim hukmlarni chiqarishlikdagi manba hisoblanadi. Bu ham dinimizda oilaning naqadar ulug'ligi, undagi qadriyatlar, undagi urf odatlar, umuman umuminsoniy qadriyatlar, oila bag'rida shakllangan umum insoniy qadriyatlarning o'rni naqadar ulug'ligiga dalolat qiladi. Hech qachon islomda oilasizlik targ'ib etilmaydi, madh etilmaydi. Aksincha, oila qurgan insonga Alloh taolo juda ko'plab ne'matlarni ato etishligini bayon qilgan. Masalan, Alloh taolo Niso surasida bir oyat nozil qilgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. وَإِنْ يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِيهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Kechasida bu Niso suramas boshqa surada, lekin Allohning oyati bu oyat. Mana shu oyat karimada Alloh taborak va taolo aytadiki: وَانكِحُوا الْأَيَّامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ
qo'l ostingizdagilarni nikohlab qo'ying, ya'ni oilali qilib qo'ying. Hattoki qul va cho'rilarni ham oilasizlarni oilali qilib qo'ying, nikohlab qo'ying. Agar ular kambag'al bo'lsalar, faqir bo'lsalar, nikoh sababidan, ya'ni oilali bo'lganligi sababidan Alloh o'zini fazli bilan ham ma'nan, ham moddiy jihatdan ularni boy qiladi degan. Ko'ryapsizmi, oila qurishlikni ortidan qanchadan darajada Alloh taoloning ne'matlarining eshigi ochiladi. Yoki bo'lmasa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning davrlarida Hazrati Ali boshchiligidagi delegatsiya deymiz bugun zamon tili bilan aytganda, delegatsiya Misr diyoriga yuborildi. Elchilar ham bordi ularning orasida. Shunda Rasululloh aytdilar, ularga boshqacharoq muomala munosabat qilinglar dedilar. Chunki ular kitob nozil qilingan, ya'ni Nasoro yahudiylar bor bo'lgan millat va ular bilan bizning o'rtamizda, ya'ni o'sha Rasululloh yashagan Quraysh qabilasi va atrofdagi qabilalarning o'rtasida qudaandachilik rishtalari bordir dedilar. Ko'ryapsizmi, oila qudaandachilik rishtasini Rasululloh qadrlab shu mazmunda Hazrat Aliga tavsiya qilyaptilar. Shunda ulamolar aytadi, qaysi qudaandachilik desa, ulamolar ikkita faktni keltiradi. Birinchisi, payg'ambarimizning ahli ayollari Moriyai Qibtiyya onamiz Misrlik bo'lganlar. Birinchisi mana shu bo'lishi mumkin, qudaandachilik deysa, yana ayrim ulamolar yo'q. Payg'ambarimizning buyuk ajdodlari Abul Anbiyo bo'lgan zot Ibrohim alayhissalomni ahliyalardan bittalari, Bibi Hojar onamiz Misrlik bo'lganlar. Mana Rasulullohdan nechi deyarli 1000 yil avval yashab o'tgan Ibrohim alayhissalom. Shuncha orada oraliq davr o'tgan bo'lsa ham payg'ambarimiz qudaandachilik rishtasini zikr qildilar. Bu ham oila, qadriyat, qudaandachilikni ulug'lashga kiradi. Bilasizmi Sahobiddin aka, har gal oila haqida gapirasizda men o'sha oldingi gaplar balkim takror bo'lar, yana eshitsak foydali bo'lar desam, qarang, oila haqida yana yangi ma'lumotda bu ma'lumotlar oldingi ko'rsatuvlarimizda deyarli aytilmagan, shu qadar oilaning muqaddasligiga yana bir dalil, isbot demoqchiman. Gulbahor opa, mamlakatimizda oilalar huquqiy jihatdan qanday himoya qilingan? Umuman mamlakatimizda oilaga bo'lgan e'tibor qanday? Avvalambor barchamizga oila kuni munosabati bilan tabriklayman. Oilamiz tinchlik, xotirjamligi bo'lsin. Oilaga keladigan bo'lsak, oila haqiqatan qadim-qadimdan muqaddas sanalgan yurtimizda. Oiladagi qadr-qimmati, oilani mehr-muhabbati, oilaga bo'layotgan qadriyatlarimizni cheksiz ekanligini hozir tugatib bo'lmaydi desam bo'ladi. Mana yangilangan konstitutsiyamizning 76 moddasida aynan oilaga ko'rsatilib o'tildi. Oilada, masalan, nikohlanuvchi yoshlarimiz bo'lsa, o'z ixtiyori bilan, o'z xohishi bilan milliy qadriyatlarimiz va an'analarimizga tayangan holda nikohdan o'tishlari ham aynan ko'rsatib o'tildi. Yana bir quvonchlisi shundan iboratki, 78 moddada nima deyilgan? O'zbekiston Respublikasi fuqarolari millati kim bo'lishidan qat'iy nazar qadriyatlarimizga amal qilishi, milliy qadriyatlarimizni yanada hurmat qilishini ko'rsatib o'tdi. Mana shulardan kelib chiqib 15-may kunini xalqaro oila kuni deb qabul qilinishi ham bu oilani yanada mustahkam va mukammal ekanligidan dalolat beradi. Endi har bir oila farzand tarbiyalaymiz. Farzandni shunchaki emas, jamiyatimizga kerakli bo'lishi uchun bugun nafaqat oila, butun davlatni himoyasiga olingan desam xato bo'lmaydi. Oila, bolalar, ona, mana bugungi kunda nafaqat oila, bolalarni ham ombudsmanni etamizmi yoki bo'lmasam himoyalovchi himoya ordenlari berilishi, zo'ravonliklardan himoya qilinishi, umuman oilani bugungi oxirgi 6-7 yillikni umuman chegarasi yo'q deb bilaman. Haqiqatan oilaga bo'lgan e'tibor, mana shu oilaga bo'lgan e'tibor tufayli 1998 yilda bizda O'zbekiston Respublikasi Oila kodeksi qabul qilingan bo'lib, mana bugungi kungacha o'sha
kodeksda ko'rsatilgan moddalarda hech biri oilani anaqa, masalan demoqchiman, noma'qul olib ketgan yoki bo'lmasam oilaga bo'lgan putur yetkazadigan so'zlar har biri o'zini nazoratiga olingan va oilani hech kim shikast yetkazishga va shaxsiyatiga tegishga va oilaga bo'lgan munosabatni ikkinchi darajaga qo'yishga hech kimning haqqi yo'q, chunki davlat himoyasida va nazoratiga olingan bugungi kun oilamiz. Shuning uchun men o'ylayman, O'zbekistonimizda juda ham buyuklar ko'p, oilani qadrlovchilar ko'p. Aynan sohamizga keladigan bo'lsak, oila shunchaki emas. Mana bugungi kun 50 yillik masalan to'ylarni nishonlaganlar bor. 60 yillik to'ylarni, oltin to'y, kumush to'ylarni. Bu albatta oilani muqaddasligidan bugungi kungacha o'sha davom etib kelinmoqda. Mana yaniga an'analarimizga kiritildi. Bir yillik nikoh to'ylarini nishonlashni ham biz shuni to'g'ri yo'lga qo'ydik, oilani yanada mustahkamlash uchun. Faqatgina 50-60 yillik emas, uch avlod uchrashuvlarini biz yiqqanmiz mana shu oxirgi yillarimizda. O'tmishdagi bo'lganlarni, men bu bilan aytmoqchi emasman, o'tmishga qaytaylik emas, baribir qadriyatlarimizni o'tmishdan olishimiz shart va majbur. Tarixni bilmasak, bugungi avlodimizni biz to'g'ri yo'nalishga qo'yib, vatan himoya, vatanni sevuvchi farzandlar qilib yarata olmas ekanmizda, Shahloxon. O'shaning uchun men o'ylayman, oilani yurakdan sevishimiz kerak. Bugun qatta bo'lmaylik, qaysi lavozimda bo'lmaylik, kechki payt albatta oilamizga boramiz. Oila bag'rida bo'lamiz-ku biz. Ana o'sha oilani ichiga kirganimizda oilani qay darajada muqaddas ekanligini har bir oilamiz yurakdan his qilishimiz kerak deb o'ylayman. Chindan ham Gulbahor opa, oila biz uchun azaldan ota-bobolarimizdan meros bo'lib kelayotgan muqaddas dargoh. Chindan ham oilani bag'rida inson o'zini juda ham xotirjam his qiladi va aytganingizdek, bugun mamlakatimizda oilaga bo'layotgan e'tibor juda yuqori darajada. To'g'rimi Asilbek, o'zi biroz kutib turgan edim, ibratli oilalarimiz kelishsin, keyin sizlar bilan suhbatlashamiz deb, lekin baribir sizga savol bermoqchiman. Hozirgina tadbirdan chiqib kelyapsiz, hali oila yetib kelmagan, lekin mana sovg'asi turibdi o'zlari kelmasidan. Bugungi tadbir haqida avvalo 15-mayni shukuhi bizni mamlakatimizda qanday? Marhamat. Albatta, avvalo mana shunday oilalarda mustahkamlikni ta'minlash va sog'lom oila, sog'lom jamiyat shiorasida Ichki ishlar vazirligi tizimida muntazam ravishda oilalarga, nafaqat tizimdagi xizmat qilayotgan xodimlarning oilalariga, xoh erkak bo'lsin, xoh ayol, balkim tizimdan tashqarida ham mahallalarda yashayotgan oilalar bilan ham albatta mana shunday turli xil tanlovlarni, ko'rik-tanlovlarni o'tkazish, ulardagi mavjud bir muammolarni o'zaro mahalla yettiligi bilan kelishgan holda hal qilish maqsadida tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan. Va mana shunday tizimli ishlarni bir davomi sifatida Ichki ishlar vazirligi ma'naviy ma'rifiy ishlar xizmatida xotin-qizlar bilan ishlash bo'limi tashkil etilgan va mazkur ma'naviy ma'rifiy ishlar xizmat tarkibida tizimda xizmat qilayotgan oilalarni to'g'ri ma'noda yosh oilalarga o'rnak qilib ko'rsatadi. Shuningdek, sog'lom oila, sog'lom jamiyat shiorini keng jamoatchilikka va ichki ishlar tizimida xizmat qilayotgan yosh oilalarga yetkazish maqsadida mana shunday ko'rik-tanlovlar o'tkazib kelinadi va mazkur ko'rik-tanlov aytishimiz mumkinki yosh tanlovlardan biri, sababi 2022 yilning 15-fevraldagi Ichki ishlar vazirligining tegishli buyrug'i bilan mana shu tanlovni o'tkazish yo'lga qo'yilgan va mazkur tanlovga muvofiq avvalo bu tanlovning hududiy bosqichlari, ya'ni tuman, viloyat Ichki ishlar vazirligiga qarashli bo'lgan hududiy bo'lim va tarkibiy tuzilmalarda xizmat qilayotgan xodimlar oila a'zolari bilan ishtirok etadi. Va eng muhim jihatlardan biri bu tanlovda faqatgina xodim va uning turmush o'rtog'i emas, balki farzandlari bilan birgalikda aynan o'zining oilasi haqida ma'lumotlar beradi. Hududiy bosqichlarda g'olib deb topilgan oilalar mana bugungi bo'lib o'tgan respublika bosqichida 17 ta oila mana shu bosqichga yetib keldi va bu yerda aytishimiz mumkinki, sog'lom raqobat muhitida va oilalarning keskin murosasiz kechgan bahslar asosida o'tdi bu tanlov. Sababi albatta har bir oila avvalo jamiyatda sog'lom jamiyat shakllanishi uchun ham chinakam ma'noda o'rnak bo'lish kerak. Respublika bosqichigacha yetib kelgan ichki ishlar tizimida xizmat qilayotgan oilalar mana shunday namunali oilalar sifatida e'tirof etishimiz mumkin va bu oilalarda
avvalo tanishtiruv sharti orqali va bu mening oilam, shu bilan birgalikda eng muhim jihatlardan biri biz kitobxon oilamiz shartlari orqali ular bellashdi va o'zlarining bilim va ko'nikmalarini va oilaviy darajada qanchalik jipslashgan ekanligi va farzandlarini, umuman turmush o'rtoqlarini, oiladagi roli va ahamiyati qanday ekanligini bemalol ko'rsatib berishdi. Bilamiz, bugungi kunda yurtimizda kitobxonlikka ham nihoyatda keng e'tibor berilmoqda va bunda nafaqat farzandlar, balki ota-onalar ham bunga o'rnak bo'lib ko'rsatilishi, o'ylaymanki, bu kelgusida ham nafaqat ichki ishlar tizimida, balki butun respublikamizda ham oilalarni o'z ustida ko'proq ishlash, yana ham mustahkamroq bo'lishi va kelgusida jamiyatimizning ertangi kuni va mamlakatimizning rivojlanishi uchun o'zini munosib hissasini qo'shadi. Bir oy davomida, ya'ni 7-maydan 7-iyunga qadar mana bu ko'rik tanlov davom etadi. Oila va xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan har bitta tizimda o'ziga xos bir ko'rinishda har bitta tizimdagilar ko'taringki kayfiyatda endi efirga tayyorgarlik ko'rish chog'ida suhbatlashdik, gaplashdik. Aytmoqchimanki, ushbu sananing shukuhi bizda aslida yil davomida ham bilinib, sezilib turadi. Mana ko'rik tanlov haqida gapirdingiz. Mana bu oilamiz ham salkam Muhayyo opa, Gulbahor opa yarim asrlik oilaviy hayot tajribasiga ega. 48 yil bo'ldi, Hikmat ota. 48 yil bo'ldi. Men oiladan oldin, oilangiz haqida savol berishdan oldin ko'rik tanlovda g'olib bo'lganlaringiz haqida so'ramoqchiman, Muyassar opa. O'tgan yil g'olib bo'lgansizlar. Aynan o'sha ko'rik tanlov haqida qatnashganlaringiz nimaga ahamiyat qaratilgan? Oilani qaysi jihatlariga qarab birinchi o'rin sohibi bo'lgansizlar? Marhamat. Sizga. Xullas. Boshlang. Bultur 15-moyda, 23-yil 15-moyda 12 ta rayon bo'yicha shahar bosqichi bo'ldi. Shu shahar bosqichida endi juda ham nima deydi, katta nimalar, faxrli odamlar, faxrli oilalar hammasi qatnashdi. Bu yerda endi sizlar bilgan rajabiylar ayollar bilan qatnashdilar, deputatlar bo'ldi, o'tdi, undan keyin fan kandidati. Xullas, har sohada, har sohada bo'ldi. Shunda endi har xil savol, qaysi jihatlaringiz sabab bizani endi oilam savol javobli bo'ldi, o'tdi. Va hamma taraflama juriylar tekshirib chiqdi, o'tdi. 6 kishimi, nechi kishi juriyadan iborat katta odam, hakamlar. Ular hammasini ko'rib, xullas shunchalik o'ylamagandi, bizga birinchilikni berishdi, mukofot berishdi. Pul mukofoti, keyin televizor bilan yana sovg'a berishdi, yana har xil grammatalar berishdi. Xullas biz mana men aytmoqchimanki, 48 yil, mana bu yil 8-moyda biz nishonladik, 48 yil bo'ldi 8-moyda bizda to'yimiz kuni. Endi 48 yildan beri biz mana birga yashab kelyapmiz, bizdan endi navara avaralarimiz bor. Mahallada xullas qanaqadir ozgina nimaga egamiz, obro'ga hamma biz bilan kelib maslahatlashadi, biz bilanga intiladi, bizdan hammasi har xil savol javoblar berishadi. Xo'p, xullas men aytmoqchimanki, bu qanaqadir o'rni bor. O'rni bor. Shuning uchun keling, Muyassar opa. Ovozini o'chirdim. Azizlar, to'ldirmoqchiman gaplarini. Bizani oilamizni Ko'kcha darvoza mahalla fuqarolar yig'ini tomonidan shu mahalladagi oilalar orasida ozgina tanlov bo'ldi. Shularning ichida eng ibratli oila deb bizani rayon tumanga tavsiya qilishdi. Shunga tavsiya qilishdi va mana shu dadasi aytganlaridek har bitta nimada 12 ta oila qatnashdik. Shularni ichidan ham dastlab 3-chi o'rinni chaqirishdi, 2-chi o'rinni chaqirishdi. Keyin kutilmaganda 1-chi o'ringa deb Ubaydullayevlar oilasi deb nima bizani nima qilsa taklif qilishdi. Taklif qilishdi, 1-chi o'rinni oldik. Bu juda ham to'lqinlantirdi bizani. Demak, biz o'zimiz dadasi ham mana ibratli oilalarda tarbiya topgan insonlarmiz. Xo'jayinimni
oilalarda 9ta farzand bo'lishgan. Qaynotam, qaynonam bu 9ta bolani ular mehr bilan parvarish tarbiya qilib, bularga oliy ma'lumotlar berib, hammasini oyoqqa qo'yib tarbiya qilishgan. Hamda mani o'zim oilamda ham bizda ham ko'p farzandli oila bo'lishgan. Otam, onam 9ta farzand bo'lganmiz. Bizga ham ilm, urfon olishimizda, sog'lom bo'lib o'sishimizda juda katta mehnat qilishgan shular. Hammamizga oliy ma'lumotlar berishgan. Biz mana shu ota-onamizni bizga qilgan tarbiyalaridan o'rnak olib, o'z farzandlarimizni ham ana shularni izidan borib, xo'p, yaxshi o'qishiga, har tomonlama barkamol bo'lib yetishilgisiga bor harakatimizni qo'yganmiz va barcha farzandlarimiz hozirgi kunlarda oilali, oilali. To'ng'ich farzandimizni ikkita qudasi ham bor. Ana. Nabiralari bor. Xo'sh. O'g'limda 3ta farzand. Kelinim ham juda oqila kelin. Bizni xursand bizga ulardan yaxshi oilada tarbiya topganlaridan. Hop. Kichkina qizim Saodat ham Anvarjon kuyovim bilan 3ta farzandni katta qilishyapti. Katta qizi bu yil 1-chi kursni tugatayapti. Nimaga kirdi? Moskva davlat. Ha. Lomonosov nomli Moskva davlat universitetiga byudjetga o'qishga kirdi. Biz uchun, qudalarim uchun bu juda katta sevinch, quvonch bo'ldi. Demak, oiladan faxrlanasizlar. Har bitta oilaga mana sizlar kabi faxrlanish tuyg'usi nasib etsin. Muhayyopa ataylab ekspertlarimiz gaplarini gapirishgandan so'ng sizga savol beraman deb turgandimda, mana oilani fikrlaridan faxrlanyapmiz. Dinimizda oilaga munosabat qanday? Uni eshitdik. Mamlakatimizda oilaga e'tibor qay darajada? Uni tingladik. Bitta narsa, bitta savol o'ylantiradi-da insonni. Mana shularni bilamiz. Faxrlanamiz eshitib. Mana shu imkoniyatlardan foydalanishga harakat qilamiz. Lekin nimaga ba'zi bir oilalarda Sahobiddin aka o'tgan efirimizni davomi desak ham bo'ladi. Ba'zi bir oilalarda oilani qadrlash tuyg'usi yetmaydi. Nima sababdan? Bu insonni ongiga bog'liqmi va qaysi tomonlariga bog'liq? Avvalambor assalomu alaykum. Oila muqaddas deb atadigu, lekin bitta narsaga e'tibor beraylik. Bular hozir shunaqa chiroyli bir-birlariga san gapir, san gapir deb bir-birlariga shunaqa termilib o'tirishibdiki, havas qilib ketdi insonni. O'zimni ota-onamni ko'rgandek bo'ldim. Ko'rdingizmi, bular bir-biriga quloq soladi. Yana bitta narsa, opamiz aytayotdilarki, biz ikkalamiz namunali, ibratli oilada voyaga yetganmiz, deyaptilar. Chunki har bitta, xuddi mana o'zimizni maqollarimiz bor, qush uyasida ko'rganini qiladi. Oila qurilishida, asosida baribir sevgi, muhabbat bo'lishi kerak, Shahloxon. Men har doim aytamanki, inson bir-birini sevmasa, bir-biriga talpinmasa, bir-biri siz bir daqiqa ham tura olmasa, bu oilani umuman keragi ham yo'q. Chunki har bitta oilani asosida baribir bir-biriga bo'lgan mehri, muhabbati, to'g'rimi? Ishonchi, bir-birini asrab avaylashi yotadi. U narsani albatta biz o'zimizning oilamizdan olamiz. O'zimizni onamizdan, o'zimizni otamizdan. Har ko'rsatuvda shu mavzuga kelganda doimo aytib o'taman. Har bir qiz uchun dunyodagi birinchi o'rnak oladigan erkagi buni otasi bo'ladi, qiz bolani esa onasi bo'ladi. Demak, sizni onangiz sizga shunchalik chiroyli tarbiya, ibrat berganki, siz o'zingizni oilangizga buni shundoq qolib qilib, namuna qilib olgansiz. Sizda ham xuddi shunaqa. 9ta farzandning ichida qarang, ham xo'jayiniga e'tibor berish, ham 9ta farzandiga e'tibor berish bu juda qiyin. Hozirgi oilalarimizni ko'ring, bitta, ikkita, uzoqqa borsa 3ta farzandi bor.
Lekin shundayam biz nima qilamiz? Vaqt topolmaymiz ularga tarbiya berishda, ularga o'sha ibrat namuna bo'lishda. Aslida bir buyuklarning biri shunaqa bir fikr aytganki, farzandingizga tarbiya berishda vaqt ketkizmang. O'zingiz namuna bo'ling, o'zingiz ibrat bo'ling. O'shandagina siz farzandingiz haqiqatdan ham zo'r inson bo'ladi. Oila shunaqa bir joyki, Shahloxon. Men bir internetda shunaqa bir fikrni o'qidim yaqinda. Buyuk bir rus kinoaktyori Yuriy Nikulin bilamiz hammamiz. Shunaqa bir fikrni aytgan ekanki, baxt nimada deb savol berganda o'ylanib qoldilarki, aytdiki, baxt bu siz ertalab turib xursand bo'lib ishxonaga borishingiz va ish tugaganda xursand bo'lib uyiga qaytishingiz deganlarida men o'shanda tushundim. Haqiqatan ham odam o'z oilasiga xoh erkak, xoh ayol o'zini oilasiga talpinsa, oilasiga nima uchun mana aytamiz-u, erkak oilasidan bezillaydi yoki mana yaqinda siz ko'cha xandon uyizindan ko'cha xandon insonlar haqida gapirdingiz, chiroyli o'sha postingizdan shunaqa bir fikr keldiki, o'zini oilasida baxt topmasa, o'zini oilasida tinchlik xotirjamligi bo'lmasa, u erkak uyiga kelmaydi. Ayoli ham o'z oilasida, o'z turmush o'rtog'idan, qaynona qaynotasidan mehrni ko'rmasa, u bag'riga bosilmasa foydasi yo'q. U uyda hech qachon yaxshilik bo'lmaydi. Mehrda, hattoki dunyoga farzand kelganda ham uni birinchi ehtiyoji Shahloxon mehrga bo'lgan ehtiyoj hisoblanar ekan. Unga boshqa hech narsa kerak emas. U dunyoga keldi, unga mehr kerak. Uni o'sha birinchi yig'laganida bag'rizga bosib, o'sha onalarni nimaga hozir mana tug'ruqxonalarda ham bilamiz, birinchi bo'lib dunyoga kelishi bilan onani bag'riga yotqizishadi. Negaki, onadan mehr boradi. Demak, oilalarimizning asosida mehr, muhabbat, bir-biriga ishonch, samimiy kulgu, bir-birini eshitishyapti-da, ko'rdingizmi? Siz gapiring, yo'q, siz gapiring. Bir qarashda ko'zidan biladi deydi. Savol berishi biladi. Yo'q, bir-birlarini ko'zlariga qarashdi-da darhol. Aurasi ham boshqachada, xuddi mana aytamiz-ku, qaragingiz keladi, talpingiz keladi. Juda ham chiroyli ko'z tegmasin. Bunaqa oilalar yurtimizda ko'p bo'lsin va sizlarni o'rnak qilib har bitta ko'rsatuvga chaqiring Shahloxon. Bularni ko'rgan inson yurtimizda bunday energiya olar ko'p. Yurtimizda bunday oilalar, ibratli oilalar juda ham ko'p. Biz kutayotgan yana bir oila keldi. Men ularni o'z o'rinlariga o'tirishlarini kutyapman. Tezroq suhbatlarini olaylik, tadbir haqidagi taassurotlarni bilaylik deb hozir o'tirib olishsa, ular marhamat, kelinglar, o'tiringlar. Marhamat. Hozirgina ha, bular ham ularni davomli qarsak. Tizimda g'olib oilami? Vazirlik tizimida, ya'ni respublika bosqichida, butun respublika tizimida xizmat qilayotgan barcha ichki ishlar tizimidagi oilalar o'rtasida bo'lib o'tgan namunali oila ko'rik-tanlovida respublika bosqichida birinchi o'rinni qo'lga kiritdi. Minglab oilalar ichida. Minglab oilalar ichidan respublika bosqichida birinchi o'rinni qo'lga kiritishibdi va 25 million so'm ham yutib olibsizlar. Tabriklaymiz eng avvalo ko'rsatuvimiz ijodkorlar nomidan va 15 may xalqaro oila kuni bilan aynan sana munosabati bilan ham tabriklaymiz. Yosh oila ekan hali bu oila. Keling, bugungi tadbir haqida, hozir tadbirdan chiqib kelyapsizlar. Bugungi tadbir haqida avvalo gapiring, marhamat. Assalomu alaykum avvalambor. Aytganingizdek, hali ko'p bo'lmadi tadbir tugaganiga, hali o'sha kayfiyat, hali o'sha bir hayajon, o'shanaqa ruhiyatdamiz. To'g'ri yuqorida so'z boshladilar, mana shu tanlovni o'tkazilishi, umuman ichki ishlar sohasida bu tanlov qanchalik bugun zaruratga aylanganligi. Shu haqda ikki og'iz aytmoqchiman. Marhamat. Chunki bilasizmi, biz ichki ishlar xodimlari ko'pincha xohlaymizmi yo'qmi, oiladan ayro, ya'ni o'sha xizmat taqozosi bilan xizmatda bo'lamiz. Oilaga vaqt ajratishga imkonimiz bo'lmay qoladigan vaqtlarimiz bor. Lekin mana shunaqa vaziyatda bizani tushunadigan turmush o'rtoqlarimizning borligi, bu bizani eng katta yutug'imiz. Mana shu tanlovda tayyorgarlik ko'rish jarayonida ham bir yaqindan yana bir adabiyotga yoki o'sha asarlarga birgalikda murojaat qildik. Oilaviy bir farzandlarimizga bir o'rnak bo'ldik.
Men o'ylaymanki, mana shunaqa tadbirlarni o'tkazilishi ichki ishlar sohasida, qolaversa boshqa sohalarda ham bu oilalarni jipslashishiga bir ham fikr bo'lishiga, kelajakda qanaqadir bir ulkan rejalarni tuzish uchun bir juda ham bir muhim tadbirlardan deb o'ylayman. Ayolim. Tadbir bo'yicha yana ayolim o'zi aytadi. Marhamat. Biz tanlov juda ham ochiq bir ruhda, shaffof bir ruhda o'tkazildi. Har bitta respublikadan kelgan, barcha viloyatlardan kelgan oilalarni ko'rganlarida hakamlar hay'atining orasida hattoki san'at vakillari ham bor edi. Ular ularni chiqishlari, o'zini san'atini, qobiliyatini har bitta rolga kirishda shunday bir ruh bilan kirganini ko'rib, sizlarni teatrga taklif qilamiz ishlashga deb shunaqangi bir yuqori baho berdi. Har bir ishtirokchilarimiz har tomonlama ham ma'naviy saviyasi jihatidan o'zini talantini, qobiliyatini, hattoki til bilishi, bolalarimizni har xil tillarda o'zini tanishtirganini ko'rib, har bitta ishtirokchi rostdan ham qobiliyatli, talantli va arziydigan ishtirokchilar edi. Men mana shu tanlovda ishtirok etib shu narsani his qildimki, go'zal bir oila bo'lish uchun eng avvalambor turmush o'rtoq bir-biriga eng ishonchli hayot borki, oq bor, qora bor, oydinlik bor, qorong'ulik bor. Ya'ni hamma narsaning ikki tomoni bo'ladi-da. Baxtli oilani ham o'ziga yarasha bir sir asrorli kunlari bo'ladi. Va mana shunday qorong'i kechalarida ko'ngliga sham yoqa oladigan ishonchli do'sti bo'lishi va uni boricha seva oladigan sevgan insoni bo'lishi va mana shu do'sti ham sevgan insoni ham bu uni turmush o'rtog'i ekanligi insonni eng katta oliy bir baxti bo'lsa kerak. Biz asarlarni o'qish davomida shu narsani tushunib yetdikki, bir narsani unutib qo'ygan ekanmiz, ya'ni Anvar va Ra'noning munosabatlarida yoki bo'lmasam Mehrobdan chayon asaridagi yoki bo'lmasam Yulduzli tunlar asarida Bobur bilan Mohimbegimni ko'z qarashidagi suhbatlarida juda ham ko'p ma'nolar bordi. Biz bugungi kunda turmush o'rtoqlar bir-birimiz bilan mana shunday ko'z qarashimiz orqali ko'p narsada munosabatga kirisha olsak, oilalarda juda ham bir farovon muhit yaratilishiga katta bir sabab bo'ladi deb o'ylayman. Biz asosan efirga tayyorgarlik ko'rish chog'ida taklif qilgan mehmonlarimiz bilan yaqindan tanishishga harakat qilamizda, lekin bu oila tasodif oila. Hatto bu oilani bugun efirga kelish ham tasodif. Efirdan oldin aynan hamkasbimiz bilan suhbatlashib qoldik. Feruza opa bilan aynan hozirgina shunaqa ko'rik tanlov bo'layotganini aytdilar va biz xursand bo'lib taklif qildik. Agar vaqtlari bo'lsa, mana yetib keldilaringiz. Katta rahmat. Necha yil bo'ldi oilani tashkil topganiga? Hali ko'p bo'lmagan menimcha. Shahla opa yuqorida to'g'ri aytsiz, o'zimiz ham shoshib keldik, ko'rsatuvni boshlab bordik. O'zim tanishtiray oldim. O'zim Ichki ishlar vazirligi axborot xizmati xodimiman. Turmush o'rtog'im Layla Orziyeva, psixolog, filolog. Biz turmush qurganimizga 7 yil bo'ldi. Endigina 7. Endi 7 yil bo'ldi. 7 yil davomida bu faqat oila shirin bir ko'rinishdagi nima emas, buni to'g'ri tushunishimiz kerak va o'shanaqa qiyin kunlarda ham doim oldimda turib, meni tushungani, mana shu kunlargacha yetib kelganimiz deb bilaman. Rahmat kattakon va Asilbek, sizdan so'ramoqchiman. Minglab oilalar qatnashdi, deyapsiz. Va bu oilani tashkil topganiga endigina 7 yil bo'lgan. Bu savolni berayotganim uchun uzr. Qaysi tomonini ko'rib, ustunroq bilib, bu oilani birinchi o'ringa munosib deb bildilaringiz? Albatta, sizga hozir o'zlarini oilalari haqida qisqacha ma'lumot berdi. U yerda turgan hakamlar hay'atidan tortib, barcha o'sha kuzatayotgan tomoshabinlar ham albatta bu avvalo ularni oilaviy jipsligi, oilaviy muhiti, oilada ota-onani farzandlarga bo'lgan munosabati, farzandlarni ota-onaga bo'lgan munosabati. Bu nafaqat bu xodimimizning farzandlari, balki ularning ota-onasiga bo'lgan munosabatlar ham alohida e'tiborga olindi. Va shuning bilan birgalikda o'ziga xos tanlovimizda belgilangan shartlarda, belgilangan talablarni muvaffaqiyatli bajargandan so'ng tanlov g'olib bo'linadi. Va bu yerda bir narsani aytib o'tmadilar, hamkasbimizni turmush o'rtoqlari ham Zulfiya mukofoti sovrindori. Va aytishimiz mumkinki, bu oilani
tomonida mana shunday namunali oila ko'rik tanlovida birinchi o'rinni olishiga yuqorida aytib o'tgan ekspertlarimizning fikrlaridek avvalo oilalardagi tarbiya va ana undan so'ng o'zlarini o'ylashim bo'yicha mana shunday oiladagi mustahkam bir-birini tushunib o'zaro maslakdosh sifatida bir maqsadda birdek harakat qila olishi o'ylaymanki ularning g'alabasiga asosiy sabab bo'ldi. Savollarim ko'p, juda ham qiziqib ketyapman. Bu oilaga ham, u oilaga ham beradigan savollarim ko'p. Hozir bizda yana qisqacha reklama vaqti ekan, reklamani o'tkazib olib, yana suhbatimizni davom ettiramiz. Bizdan uzoqlashmang. Jonli efirga qaytdik muhtaram teletomoshabinlar. Bugungi mavzuyimiz oila muqaddas deb nomlanadi. Hamkorimiz Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi. Reklama vaqtida ham savollar, fikrlar to'xtagani yo'q. G'olib oilalarimizga bir qancha savollar berishmoqchi to'xtang. Efirga qaytaylik. Efir davomida berasiz savollarni, aynan siz bermoqchi bo'lgan savollar bizga ham, tomoshabinlarga ham qiziq dedik. Undan oldin bitta fikrni aytmoqchimanda, Muhayyo opa, Gulbahor opa. Mana har ikkala oilaga ham qarab turibman. Holat bir xilday nazarimda. Soxtalik yo'q. Bir-birlariga bo'lgan mehrlarida, muhabbatlarida, samimiyliklarida hech qanday soxtalik yo'q. Bugun ba'zi bir oilalarda munosabatlar soxtalashib bormoqda, hech kimga sir emas. Bu oilaning kelajagini xuddi mana shu oiladagi men tasavvur qilib turibman va bu oila yoshligida xuddi mana shu oila kabi bo'lgan bo'lsa kerak deb o'sha fikrlar xayolimdan o'tyapti. Nima savol bermoqchi edingiz? Avvalambor mana shu eng ibratli oilani respublika bosqichigacha yetib kelishi mashaqqatini biz tushunamiz, to'g'rimi dadasi? Mana shunday ko'p millionli xalqimizdan eng ibratli oila deb tan olinganlar bilan sizlarni men qutlayman, chin yurakdan tabriklayman. Iloyim qo'shaqaringlar. Men aytmoqchi edimki, chiroyli oila ko'rinib turibdi. Zulfiya mukofotini sovrindori va nima deydi, harbiy sohadagi oila nima qilib? Men savollarim ko'p. Birinchi savolim, qaysi viloyatdansiz? Farzandlar nechta? Mana shu darajaga yetib kelishingiz uchun juda katta mehnat qilgansizlar. Biz bundan xabardormiz. Biz mana shu nimalardan bosib o'tgansiz. Stadiyalardan bosib o'tdik. Video roliklar tayyorladik, o'zimizning bilimimizni oshirdik. Farzandlarimiz ham bizga nima bo'lishdi? Ko'makchi. Ko'makchi bo'lishdi. Demak, birinchi savolim qaysi viloyatdansiz? Mana shu farzandlar nechta? Va boshqa gapirishga imkoniyat bo'ladimi yo'q? Baxtli bo'ling. Nega gapirishga imkoniyat bo'lmaydi? Albatta bo'ladi, marhamat. Boshqalarning savolini ham eshitish kerak-da. Men Navoiy viloyatidanman, bular Buxoro viloyatidanlar. Bizni uchrashuvimiz ham juda ham qiziq bo'lgan. Unda ham bir respublika tanlovida men Navoiy viloyatidan, bular Buxoro viloyatidan ishtirok etib, o'shanda meni yaxshi ko'rib qolgandilar. Bizani faqat tanlovlar bog'laydi-da bunday oila. Endi o'zim ham shuni o'ylab turdim. Chunki taqdir shunaqa bo'lgan. 2011-yilda yosh siyosatshunoslar tanlovi bo'lganda Navoiy viloyatidan chiqqan, men Buxoro viloyatidan, o'sha yerda hozirgi O'zbekiston mehmonxonasida bir ko'rishda qanaqadir bir o'sha yoshlikdagi muhabbat deydi. O'sha narsa yurak jiz etgan. Hali biz institutda o'qimasdik o'sha payt. Undan keyin shu oldimizga maqsad qo'yganmiz. Ancha qiyinchiliklar bo'lgan. Lekin taqdir qilgan ekan. 4 yil o'qishlarni tugatgandan keyin yana topishib, ko'rishib, mana bugungi kunda baxtli oilalardanmiz. Farzandlarimiz 2ta, 2ta qizalog'imiz bor. Bir-biridan shirin. Ikkalasi ham o'zimizga o'xshagan adabiyot yaxshi ko'radigan. Men o'zim ham jurnalistikani tugatganman. Jahon tillari universiteti xalqaro jurnalistika fakultetini tugatib,
Bugün kunda harbiy soha bo'yicha ishlaymiz. Nikoh yulduzi osmondan tushadi deydi. Mana shu oilalarni ko'rib bir-biriga o'zi mosligida bu albatta. Bu nikohlanish uchun bu menimcha psixologni ham o'zi keragi yo'q. Bir-biriga moslashish kerak. Shuning uchun aytiladiku, saodat kaliti jamiyatimizning duru gavhari oiladadir. Oila muqaddas sanalgan O'zbekistonimizning vaziri er bo'lsa, nimasi ayol bo'ladi. Podshosi vaziri ayol bo'ladi deb bekorga aytishmagan. Shuning uchun bu ko'z qarashidan. Men hozir men shu ikkita oilani ko'rib, yoshligim bir esimga tushdi. Biz ota-onamizdan deyarli tanbeh olmaganmiz. Biz qarashidan turib nima ish qilishimiz kerak va nimani bajarishimiz kerak, qaysi yumush qop ketdi yo nimani ertaga bajaradigan kunimiz degan. Buni avvalo nimasi shundan iboratki, albatta kechki ovqatlanishda birga o'tirardik. Bir xontaqda atrofida o'tirib bizga keladigan qiladigan ishlarimizni, bajaradigan ishlarimizni, masalan, oilada o'g'il farzand bo'lsa, bemalol ota-onasi bilan kimga uylanmoqchisan, shu qiz senga yoqdimi? Xarakteri ozgina bo'lsa ham senga to'g'ri keldimi degan fikrni olardik. Mana bugungi kunda 1000 oilani ustun qo'yganimiz bilan ajralish soni ko'pligi juda ham achinarli holat. Chunki biz hozir kattalar bolalarni deyarli eshitmayapmiz. Kimga ko'yini borligini eshitmayapmiz. Shuni yoqtiradimi, yo'qmi eshitmayapmiz. Ko'proq o'sha lavozimga e'tibor qilamiz, turmush tarziga e'tibor qilamiz. Ana o'sha achinarli holat. Men o'sha yuqorida aytib o'tdim, ayrim holatga baribir o'sha oilani qadrlash bo'yicha qaytishimiz kerak, eslashimiz kerak. Fan sifatida maktabga kiritish kerak. Albatta. Albatta, fan sifatida kiritish kerak. Va Muhayyo opa aytib o'tdingiz, oila qurilishi uchun er va xotin o'rtasida muhabbat ham kerakdi. Mana bular ham o'zlarini hayotidan isbot qilib aytishdi. Bular ham Layloxon faqat kulib turar ekanlar, shu savolni beray. Faqat kulib turar ekanlar, oilada ham shundaymi-lar? Mana kelganlaridan beri yuzlarida tabassum bilinib ko'rinib turibdi-da. Yo'q, shunaqa. Balki shu uchunamdir. Men har doim kirganda uyda ishdan charchab kelgan paytim ham, uyga kirgan paytim o'zimni yengil his qilishman, balki shundandir. Ayol kishini chehrasi ochiq bo'lishi, doim kulib kutib olishi bu erkak kishini kun bo'yi qanaqa charchoq ishlamasin, uyga kelganda o'zini yengil his qilishiga yordam beradi. Hayotda ham shunday. Rahmat. Har bir munosabatni 3ta stadiyasi bor. Ya'ni 3ta bosqichi bor deylik. Mana shu 3ta bosqichdan o'tgandan keyin har bir oila bir-biri bilan yashab ketar ekan. Birinchi bosqichi bu xuddi bo'layotgandek bir-birini ko'rishgan, yoqtirishgan, ilk muhabbat uchqunlari paydo bo'lgan. U paytda biz bir-birimizga sovg'a beramiz, o'zimiz yaxshi taraflarimizni ko'ramiz. Kamchiliklar ko'rinmaydi u paytda. Faqatgina xuddi anu parvoz qilgandek qanotda qanot yozib uchamiz. Konfetni buketni period deydi ruslar. 48 yil oldingi voqeani eslab o'tirish. Eslab o'tirishdi. Gul beradi. Chunki har bitta fikringizni tasdiqlab beradi, to'g'rimi? Oldingilar dasturma olishadi kishgan, to'g'rimi? Ismlari bilan atirlarini sepib sovg'a qilishgan. Birinchi sovg'alari esingizdami? Muyassarifa? Birinchi sovg'alari esimda. Men institut pedagogika institutining muzikalni fakultetida o'qilgan edim. Bular nima desa bo'ladi, bu kishi meni opamlarni qaynilari bo'ladi. Demak, bizdan 10 yil oldin turmush qurishgan. Biz opa singil o'sin bo'lgan biz. Shunda bu kishi menga birinchi sovg'alari o'sha muzikalni gitara bo'ladi-ku. Ana o'shani suvenir qilib menga sovg'a qilganlar. Esimda turibdi hali ham. Xo'sh. Keyin yana boshqa bir tomondan yondashmoqchiman. Hozir biz shiddatli zamonda yashayapmiz. Men hali ham o'zimni kasbim o'qituvchiligimda davom etyapman, maktabda ishlayman. Bu kishi aytgandek, har bitta bolani psixologiyasini tushunish kerak. Qaysi oiladan
qanaqa tarbiya topayotganini shu bolani do'stlariga, o'rtoqlariga qilayotgan muomalasidan bilib olsa bo'ladi. Ana o'shaning uchun men aytamanki, men bu kelajakdagi yoshlarni bir-biri bilan nima yaxshi totuv inoq bo'lib yashab ketishi uchun oilani dastavval yigitni ham qizni ham oilada olgan tarbiyasi juda muhim, juda katta rol o'ynaydi deb o'ylayman. Kuni kecha nabirachalarim, 5 yoshli nabirachan, 2 yoshli nabirachanmi yig'lavotdi, o'tvatdi. Assalom, shakarim, sen mana buni o'ynab turgin, mana shunaqa qilib gapirvatdi. Keyin men kelinim bilan gaplashdim de, qarang, qush uyasida ko'rganini qiladi de, bizani oilamizda unaqa qarg'ash, so'kish, misol uchun de, to'g'ri iboralar ishlatilmaydi bizada. Bizada o'sha chiroyli tarbiya berib, shirin so'zlik bilan nabiralarimni katta qilyapmiz. Demak, ba'zi bir paytda ozgina jahllari chiqib bolalarni nima qilsam aytaman, yo'q, shu yerda noto'g'ri qildi, shuni o'yinga nima qilib, shu bolani mana shu joyida qaragin, mana bunaqa qilsa bo'lardi-yu shuni, kim birinchi qilishga shuni deb aytsangiz to'g'ri bo'lardi deb, bularga ham ozgina bir-birimizni hali semeniy savet deydimi? Ha. Shunaqa qilib turamiz. Lekin hech ham jahllari chiqadigan boboga o'xshamaydilar. Efir boshlanmasidan oldin qancha endi mayli bu oilada hammada ham bo'ladi, qancha erkakligingizni ko'tardilar, ancha injiqsiz oilada desam erka deb qo'ydilar. Men ishxonada ham erka xotinsiz deyishadi shu paytgacha. Juda erka xotinsiz. Mana oilani siri shunday-da, mana ko'rdingizmi Shohloxon? Bularni erkakliklarini bular ko'taradilar, bularni jahllarini bular ko'taradilar. Mana ikkinchi bosqichga ham sekin o'tdik. Demak, sovg'alar, gullar tugadi, keyin ikkinchi bosqich boshlanadi, eng qiyin bosqich. Har ikkala tomon bir-birini kamchiligini ko'rishni boshlaydi. Mana shu kamchiligini ko'rib boshlashdan ko'p oilalar ajraladi. Nimagaki ko'tara olmaydi. Uni xarakteri bunaqa ekan deydi, bu xuriyotar ekan, bu ovqatni shirin qilmas ekan va hokazo. Aslida ham bo'lgan, bu aniq bilaman, 100% bu holatdan hamma oilalar o'tadi. Ana o'shanda bir-biringizga bo'lgan mehr muhabbatingiz, haqiqatdan ham aytadiku, turmushga chiqqandan keyin ayol kishi kar, soqov va ko'r bo'lish kerak, ko'p hollarda ko'zini yumish kerak, ikkala tomonda bo'lish kerak Shohloxon. Agar mana shu bosqichini o'tganingizdan keyin uchinchi eng baxtli bosqichga o'tib ketishadi va bir-biriga xuddi bir o'zikka ko'z qo'ygandek bir-biriga shundoq qo'pol qilib aytgan chippa yopishib qolishadi-da va baxtli oila, bularni hech kim ajrata olmaydi. Mana shu uchta bosqichni chiroyli o'tgandan keyin shu holatga keladi. Kattalar ham juda yaxshi rol o'ynasa kerak deyman. Misol uchun qaynona oyimlar ozgina gaplarimiz nima qilib qolsa man tomonim bo'lardilar. Shunda bular siz shuni yaxshi ko'rasiz, man bu ishni nima qilyapti desalar, albatta yaxshi ko'raman de, pulim kuygande deb turardilar. Hazil tariqasida. Mana shu kattalarni oqil muomalasi, donoligi kerak paytda o'sha nimani mana shu situatsiyadan yumor bilan chiqib ketishi, ularni nimasi bizaga ham shu narsa o'rnak bo'lgan. Shuning uchun men aytaman, kelin masalasi, kelin ham birovni farzandi, kelinni ham oilasidagi ota-onasi yuragidan yulib albatta boshqa oilaga uzatyapti. Misol uchun o'zga bog'ni niholi, ana shu niholi chiroyli parvarish qilsangiz, mehr bersangiz, avaylasangiz, uni intilishi bilan qiziqsangiz, nimani xohlayapti bu? Men mamini xohlayapman. Bu mana shu masalaga qaysi tomondan yondashyapti? Buni fikri qanaqa? Hozir zamon yoshlarniki, bularni ham fikri bilan hisoblashib, mana shunday vaziyatlarda to'g'ri yo'lga solvarsangiz, ana bolalarni hammasi ham
baxtli, saodatli bo'lib, mana oldi farzandlarimiz 30 yilga yaqinlashib qopti turmush qurganiga. Mana o'zlari kuyovim bobo, qizim buvi. Bizani shu an'analarimizni davom ettirib, demak, sizlar to'g'ri namuna bo'lgansizlar. Shunaqa. Chiroyli namuna bo'lgan. Qaynona oyimdan, onamdan o'rnak olgan bo'lsam, bular ham xuddi shunaqa bizdan o'rnak olib, mana xudo xolasa chiroyli oila bo'lib nima qilishyapti farzandlariga. Bularni farzandlari ham aynan mana shu an'analarni davom ettirishlarini xohlaymiz. Har ikkala holat bo'yicha ham sahobiddinikiga savol bermoqchimanda, mana bu oila ham shu narsani e'tirof etishdi. Sizlar ham e'tirof ettingizlar. Erkak kishini sahobiddin aka ayoliga bo'lgan munosabatiga ham ko'p narsa bog'liq ekan. Yosh oilamiz, hatto ismlarini bilmayman, ismingiz kim? O'ktam, O'ktambek fikrlarini boshlaganlarda Layloxonni e'tirof etib boshladilar. Ayolimni o'rni juda yuqori deb va bu oilada ham Miyasarapan o'zlari tan olib turibdilar. Turmush o'rtoqlarini bularga bo'lgan munosabatlarini. Umuman baxtli oila bo'lish uchun erkakni ayoliga bo'lgan munosabati qay darajada muhim va bugungi kunda ba'zi bir erkaklar Gulbahor opa go'yoki ayoliga yaxshi munosabat qilsa, qaynona qaynotani oldida ayolini e'tirof etsa bir sal pastroq darajaga tushganday bo'ladimi? Shunaqami? Erkak kishi podshoh bo'lar ekan oilada. Har qanday podshohni o'zining taktikasi va siyosati bo'lishi kerak. Taktikasi va siyosati bo'lmagan boshqaruvchi oila boshlig'i boshqaruvchi. Uning boshqaruvidagi saltanat uzoqqa bormaydi. Oilada Alloh taboraka va taolo va ja'ala baynakum mawaddatan va rahma degan. Sizlarning o'rtalarida do'stlik, muhabbatni va mehr-shafqatni yaratdik degan, ya'ni oilalar o'rtasida. O'sha birinchi muhabbat. Masalan, er-xotin uylandi, oila qurdi. Oila qurganda muhabbat qo'ydi, lekin o'ylagandek bo'lib chiqmadi. Uni u yog'iga endi mehr-shafqat bilan yashash kerak bo'ladi. Bu yerda har qanday oila sevgi, muhabbatni ustiga quriladi degan fikr tashlandi, to'g'ri? Lekin o'sha sevgi muhabbat ongli sevgi muhabbat bo'lishi kerak. Sevgi muhabbat bor. Ayrim bugungi kundagi masalan shu yoshlarning sevgi muhabbat deb atayotgan narsasi nafsining ehtiyoji xolos. Nafsining ehtiyojidan ongli sevgi muhabbat tubdan farq qiladi. Ongli sevgi muhabbat ayoldagi ochilmagan narsani ko'ra oladi, unda bor bo'lgan narsani kashf eta oladi. Ayolda ham xuddi shuningdek, shunga o'xshash holat bo'ladi. Endi oiladagi ayolga bo'lgan munosabatda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir necha holatlarda bayon qilib o'tganlar. Masalan, Rasululloh aytganlar Hazrat Ali kiyovlariga ayol kishi 3ta holatda o'zida bo'lmaydi deganlar. Birinchisi, shu ayollik holati ma'lum, namoz o'qiy olmay qoladi, shunday holatlarda. Ikkinchisi homilador bo'lgan vaqtda. Uchinchisi ayol kishi rashk qilgan vaqtda. Shu 3ta holatda, ayni 3ta holatda ayol o'zining qobig'idan chiqadi. Bu degani ayol kishi shunday qobig'idan chiqar ekan, shu 3ta holatda qanday bo'lsa qabul qilish kerak degani emas. Uni aslidagidek qabul qilmaslik kerak degani. Ya'ni ayolim hozir mana shu homilador bo'lgan vaqtdagi injiqligi butun umrga mana shunday deb qabul qilish kerak emas. Bu hozir homilador vaqti, bu o'tadi, ketadi deb qabul qilish kerak. Endi bugungi kunda aksariyat yoshlarning shunday bir holati bor. Mani borimchalik qabul qilish kerak deydi. O'sha borimchaligini elakni suvdan ko'tarsangiz, ayolning egoistik xarakteri, o'zining talablari faqat nafsini qondiruvchi ehtiyojlari qoladi, xolos elakning ichida. Uni oqilaligi, donoligi, ma'naviy dunyosining kengligi, uzoqni ko'ra bilishligi, oila uchun butun vujudini, tanasini, hamma narsasini fido qilib yuborishligi yo'q, unaqa narsa yo'q. Borim deganda o'shani o'zini qabul qiladi. Xo'p, savol, borim nima o'zi?
ayol kişini shunday bir masalan ki manevi dünyası, uning axloqi, qaysidir kamchiliklarini bosib o'tib ketsa, shu kamchilikni ayolnidan ayro tasavvur qilib bo'lmasa, shu kamchilik bilan qabul qilinadi. Lekin borimni qabul qilmadi deyish yoki borimni qabul qilish kerak degani ayol kishining nafsini, ehtiyojini qabul qilish kerak degani emas. Muhammad Rotib Noblusiy degan bir olim zot borlar, hozir shu kecha kunduzda u kishi hayotlar. Dunyo tanogan shayx ulamolardan u kishi. U kishi juda ko'plab oilaga oid asarlari bor. Bitta asarlarda bitta fikrini keltiradilar. Alloh taoloni sattor ismlik sifati bor. Berkituvchi degan. Tasavvur qilingda jamiyat shunday. Umuman insoniyat o'zi tabiatan shunday. Hammani ko'ziga tafakkuriga o'zganing aybi ko'rinadi. O'ziniki ko'rinmaydi. Tasavvur qilib turing, bir inson kun davomida yashab yurdi. Masalan, erkak kishi. Bir chiroyliroq ayol o'tuvdi, unga nafs, shahvoniy nazar bilan qaradi. Bu gunohmi? Gunoh. Xatomi? Xato. Bir o'rtog'ini ortidan noto'g'ri ish qilib qo'ydi. Gunohmi? Gunoh. Birovni g'ibat qilib qo'ydi. Gunohmi? Gunoh. Noto'g'ri ishmi? Badxulqligimi? Bad. Shu erta tungda tongda turadida hech nima bo'lmaganda yana turib qo'shnini, hamkorini, oilasidagi juftini xatosini ko'rib ketaveradi. Endi tasavvur qiling, shu inson erta tongda turganda kecha qilgan hamma xatosi badaniga yopishib, yozilib bunday elektron bo'lib turibdi. Qanday bo'ladi? Demak, Alloh taolo insonni xatosini, nuqsonini sattor sifati bilan bekitib turibdimi? Inson ham oilada er ayolni, ayol erni shunday nuqsonlarni bekitib borish kerak. Muhammad Rotib Noblusiy bitta voqeani keltiradilar. Biz 50 yillar oldin, bugungi kunimizda 50 yillar oldin Suriyada bo'lgan voqea. Bir yigit uylanadi. Uylansa oilasi, ahli ayoli juda yaxshi, xulqi zo'r, yaxshi shaklda hayot davom etyapti. Kundan kun ayolning qornidagi vujuddagi homila kattarib boryapti. 6 oyda farzand tug'ilishi sahobalar davrida ham bo'lgan, hali meditsina rivojlanmasdan avval ham bo'lgan bu narsa. Lekin haligi ayol 5 oyda vujudidagi homilani dunyoga keltiradi. Ya'ni 9 oy bo'lib o'tdi. Ayol aytadi: "Tavba qilganman, lekin bir gunohim bor. Sizdan avval men zino qilib qo'yganman." Bu bola zinodan dunyoga kelgan bola. Nima qilamiz? Erk qarab turibdi. Ayol haqiqiy ma'noda tavba qilgan. Hali yuqorida aytgandek borim shu, yana buni bu yog'iga shunaqa ish qilaveraman, shu meni borim shunday qabul qilish kerak demayapti. U qilgan ishidan pushaymonligini isbotida ko'rsatib beryapti amalda. Nima qilamiz? Er o'ylaydi. Olib chiqib o'sha vaqtda qaynaqayintasini chaqirib, hamma dunyoga, hamma narsani sharmanda qilsa bo'ladi. Lekin ayolida tavba qilganlikni izini, asarini ko'rib turibdi. Keyin er tadbir ishlatadi. Aytadi: "Hozir ertalab bomdodga chaqaloqni chiroyli o'ra berasan. Men namozga masjidga olib boraman." Masjidga hammadan kech qolib oxirida boradi. Endi shu farzand meniki desa, 5 oyda tug'ilgan farzand uni hamma biladi. Ayolining shani bor, farzand shani bor. Olib boradi. Hammadan oxirida masjid eshigini tagiga qo'yib, oxiri safda borib namoz o'qiydi. Namozdan odamlar chiqsa, chaqaloq yig'lab yotibdi eshigining tagida. Haligi joyga haligi chaqaloqni o'zi olib borib qo'ygan ota er, endi otaki ayolidan tug'ilgan. Chiqib aytadi: "Muhtaram jamoat, sizlarni oldinglarda men bitta narsani va'dasini beray. Kelinglar, shu bolani sizlarning guvohligingizda men otalikqa olib boqib olay" deydi. Haligini nomini oqlab, bolani ham nomini oqlab uyga olib kelib, uyda farzandi sifatida ko'rib, shuni boqib oladi. Bu yerda men nimaga e'tibor qilmoq? Birinchidan, oila boshlig'i bo'lgan ota o'zining ma'naviy dunyosini ayolga ko'rsatdi. Va ayolning ma'naviy dunyosida shu qilgan ishdan pushaymonligini ko'rib bildi va bu aybni berkitdi. Ammo u bilan bo'shlik qilmadi.
ayolini boshiga chiqarib qo'ymadi. Va ikkinchi masala, ayol bitta meni borimcha qabul qilyaptilar. Buni bu yoqiga ham borimcha yashayveraman demayapti. Tarixda o'tgan kunida qilib qo'ygan xatosiga chin dildan pushaymon qilib, tavba qilib, qayta u yo'lga qaytmaydigan darajadagi xulqini ko'rsata olyapti. Mana shunday sifatlar erda ham, ayolda ham shakllansa, shunday oila baxtli bo'ladi. Men bir ko'rsatuvlardan birida aytib beruvdim. Baribir xolimizmi yo'qmi? Oilani ma'naviy dunyosiga qaytamiz, qaytmasdan iloji yo'q. Andijonda bir to'ri dada bo'lganlar. Ayollar sal unchalik darajada chiroyli emas ekanlarda. Husnlari unchalik darajada emas ekan. Ammo el yurt hamma hurmat qiladigan oila. Bir kun kelinlar yaqinlarini oldida balki men o'ylayman. Shu ishni to'ri dada shu kelinlarga qolgan shogirdlarga tarbiya uchun qilganlar deb o'ylayman. Kelinlar 3-4 5-10 kishini oldida aytibdilar. Poshsho debdilar. Shunday ma'nan yetuk bo'lgan oilalar kelinini kelin demagan. Poshsho kelin degan. Ayollariga poshsho debdilar. Labbay begim degan ekanlar, shu Alloh taolo chiroyini ulashayotgan vaqtda sal kech qolgan ekanlarda debdilar. Qanday gap bu? Tasavvur qilyapsizmi? O'zidan qoniqmaganroq, ko'rinish jihatdan unchalik bo'lmagan ayol uchun qanday gap bu? Bugungi kunda shunaqa ayolga shunaqa gap gapirsangiz nima bo'ladi? O'zingizga qaradi yuboradi, yo bu narsa urib yuboradi. Endi ayolni poshsho ayani javobini eshiting. Ha, begim. Qarasam Alloh taolo bu tomonda to'kis baxt ulashayotgan ekan. Shu baxtni olaman deb chiroyga ozgina kech qolgan ekanman-da degan ekan. Tasavvur qilyapsizmi? Qanchalik darajada ma'naviy dunyo shunday darajada bo'lish uchun insonga xolisizmi yo'qmi? Mana hozir mana adabiyotdan tanlovlar bo'lgan dedilar. Mehrobdan Chayon Anvar bilan Mirzo Anvar bilan Ra'noni munosabati. Men bir ko'rsatuvda ham aytdim. Shu Ra'noni 18 ga kirmasdan oldingi davrdagi o'qigan ma'naviy dunyosi kitoblar sana bergan-a? Abdulla Qodiriy shuni sanab bergan Maslakul Muttaqin, Chahoriyor kitobi va otasiga kofiya va fiqhdan ko'maklashib kelgan qizlarga dars bergan deb. 18 yoshli qizni o'qigan bilimi ma'naviy dunyosi qanchalar darajada? Bugun u bilim bakalavr bitirayotgan institut talabasida yo'q. Uni masalan diniy fanlar ko'proq aytganda o'tdi. Diniy fanlarni qanchalik darajadagi salmog'ini, siyoqini men bilaman. Yana xohlaymizmi yo'qmi yana o'sha oiladagi ma'naviy muhitga qaytaveramiz. Albatta, bekorga ham mana shunday ko'rik tanlovlarda aynan mana shunday shartlar kiritilmagan bo'lsa kerak. Chunki adabiyot bizni tariximiz, oila borasida biz uchun katta maktab hisoblanadi va er va ayolni oilada bir-birini tushunish haqida, bir-birini qo'llab-quvvatlash haqida gapirdingiz. Bir savol meni o'ylantiryapti-da har ikkala oilaga ham. Endi oila bu tekis va ravon yo'l emas. O'zlaringiz ham aytib o'tdilaringiz, hamma oilada baribir tortishuv, kelishmovchilik, tushunmovchilik bo'ladi. 7 yillik oilada ham, 47 yillik oilada ham, 48 yillik oilada ham. Mana shunday holatlar bo'lganda qanday chiqib ketasizlar? Marhamat, boshlab beringlar. Nega sekingina mikrofonni berdingiz? Shu javobga qarab aytar ekanlar, marhamat. Domla aytib o'tdilarki, inson o'zini nafsini yenga olgandagina ongli muhabbatga o'tadi deb. O'zimni agar eslasam, bular bilan turmushimiz bu masdan oldin juda ham o'ziga bino qo'ygan, o'zini xullas baxt deb olgan mani formulamda etaplari bor edi. Men shu narsaga to'g'ri kelish kerak edi. Keyin turmushimizdan keyin qarasam bular ichki ishlar sohasiga o'tganlaridan keyin albatta tabiiyki bular har doim ko'p vaqtlarini
nimaga ish vaqtida o'tkazadilar. Men esa mening eng katta ehtiyojim birga suhbat qurish, birga gaplashish. Eng katta ehtiyojim shu bo'lsa kerak bu hayotda bular bilan ko'proq suhbatlashish. Shu narsa kam bo'ldi-da endi. Keyin shu narsa bo'ldiki, qarasam, lekin yaxshi ko'raman turmush o'rtog'imni. Demak, otam men taslim bo'ldim. Ya'ni qanday taslim? Yangi Laylo tug'ildiki, bu insonga nisbatan talablari yo'q. Shuni tushundimki, ayol kishi juda mayda-mayda narsalargacha ehtiyoj qilar ekanda, lekin erkak kishi asosan shu oilani tebratish, o'zini maqsadi bor, shunga qarab ketadi. Ayol kishi esa juda ham ko'p mayda-mayda narsalar baxtli qiladi. Shuni tushunganimdan keyin bularni qabul qilib, bularni mana shu mashaqqatli ishlarini tushunib, ularni qo'llab-quvvatlashim kerakligini, ularga yelka bo'lishim kerakligini va nima desam ekan, muhabbat insonni yangitdan tug'iltirar ekan. Yangi-yangi qirralarini, yangi-yangi fazilatlarini kashf qilar ekan. Shu narsa. Demak, o'zi savol nima edi? Bu yo'q bo'lib ketdi. Qo'shingizki, meni savolim qolib ketib, siz turmush o'rtog'ingizga bo'lgan muhabbatingizni izhor qilyapsiz. O'sha samimiy so'zlaringiz bilan izhor qilyapsiz. Hozir demak, javob berib o'tdilar, lekin aytdilarki, shu muhabbatdan dedilar, men pastladim, ya'ni talablarimdan kechdim deyapti. Voz kechdilar muhabbat uchun, muhabbat tufayli deyaptilar. Javob berdilar. Hozir mana shu ham aytib o'tdilar bular. Eshitib turibmiz. Hozir bularni ko'rib mana menda ham hozir so'z keldi, agar ruxsat bersanglar. Yangi yo'l tumanidan Gulbog' mahallasi xotin-qizlar faoliman. Biz aynan mahallada oilalar bilan ishlaymiz. Prezidentimizni ham 87-chi farmonlarida 2023 yilda ta'sis etildi. Ana shunda yana bizga ustuvor vazifalardan eng bittasi oilada ma'naviy muhitni shakllantirish. Ya'ni ana shu biz oilalar bilan ishlaganimizda oilalarda mana shu ma'naviy muhitni shakllantirib borishimiz, tinchlikni, ya'ni mustahkam oilani barpo etishimiz kerakligi topshiriqlari bizni nima deydi, vazifamiz etib tayinlangan. Mana ko'rib turibmiz, bu bejizga emas. Mana shunday ma'naviyati bor oilada mana shunday oilalar shakllanib boraverar ekan. Mana bu yoshi ulug' oilalarimiz ham o'zi ana shu ibratli oiladan tarbiya topganligi ko'rinib turibdi-da va mana shu 48 yil mobaynida baxtli oila bo'lib yashab kelmoqdilar. Va bularni kichigi, bularni ham ko'rib juda ham biz xursand bo'lib turibmiz. Juda ham ma'naviyatga boy oila ekan. Mana biri shiriyat, ham turmush o'rtoqlari harbiy bo'lsa ham mana shu turmush sherigini nima deydi, adabiyot shunosligiga kirib bordi. Harbiy sohalari jurnalist. Jurnalist ham adabiyot bilan hamohang soha vakili. Juda ham chiroyli oila bo'lgan. Hozir qisqagina shu savolingizga men javob aytmoqchi edim. 2022 yil Ramazon oyida biz umra safariga bordik. Mumkin hozir ko'rib turgan bo'lsalar kerak bizni. Bir Anvar hojiga degan hojida birga bordilar ayollari bilan. 83-84 yoshdagi otaxon edilar. Endi tasavvur qiling, ayollari taxminan 76-dir, 75-dir. Ramazon oyi bo'lgani uchun mehmonxonalarda joy torroq. 4 ta odam bitta xonada turadi. 4 ta erkak kishi, 4 ta ayol kishi. Madina shahrida juda zo'r yurdilar, Makka shahriga kelganda Anvar otaning mazalari juda qattiq qochib qoldi. Bu yigitlar qarayapti, bari oila a'zomasdi. Keyin men yigitlarga aytdim, sizlar siz falon xonaga kirasiz, 5-chi odam bo'lib siz falon xonaga kirasiz, u bolalarni tarqatib yubordim. U xonaga dedim, ayollarni ko'chiramiz dedim. Endi ungacha ham ayollar hali 4 ta yigitni oldida roza xizmat qilib yurdi hoji otaga. Keyin Anvar hojiga yaxshi bo'lib ketdilar, oyoqqa turib ketdilar. Keyin bir kun foyada o'tirsak, juda ko'p odam, bir 200 ga yaqin odam bor. Yigitlar aytishdi, havas qildik hojonaga deyishdi. Nimaga desak, shu 75-76 ga kirdilar-yu, 20 yoshlik kelinni quvvati unaqa emas dedilar. Shuni sababi nima ekan? Shunaqa bir jips bir-birlariga shunaqa bo'lishdi deyishdi. Keyin o'tirdik, Anvar hojiga ham kirib qoldilar, onaxonni yetaklab.
Ben bir soruyla gidiyordum. Keyin kelin hojda o'tiring ham deb o'tirdilar. Shu juda bir-biringizga mos ekansizlar. 18 yosh, 20 yosh kelin-kuyovdek shunaqa bo'ldi holat. Shuni sababi nima deb mana ular qo'ymayapti meni savol qilib. Shu javobini bering dedim. Sa Anvar hojiga mundoq qarab turib, buni sababi oddiy dedilar. Nima dedim men? Desam, oilada nabodo kelishmovchilik chiqib qolsa, yarim kechasimi, soat 2 mi, 1 mi farqi yo'q. Shart uydan chiqib ketardim men dedilar. Keyin hamma jim bo'lib qoldi. Keyin orojiga aytdilarki, o'ylab qarasam umrimni 3dan 1 ko'chada o'tib ketibdi dedilar. Hozir reklama vaqti o'tib ketdi hatto. Ya'ni e'tiborroq bugun demoqchilar. Suhbat shu qadar qiziq, qizg'in bo'layotganidan reklama vaqti ham o'tib ketay deb qoldi. Muhayyo opa hozir reklamaga navbatni beramiz. Hatto elimiz ardog'idagi san'atkorlar kelishgan oilalarini tabriklash uchun ularni ham navbati o'tib ketdi aslida. Keyin suhbatga yana qaytamiz, bizdan uzoqlashmang. Jonli efirga qaytdik muhtaram teletomoshabinlar. Bugungi mavzuyimiz oila muqaddas deb nomlanadi. Hamkorimiz oila va xotin-qizlar qo'mitasi. Reklamadan oldin aytganimizdek, oilalarni tabriklash uchun umuman bugungi sana bilan barcha yurtdoshlarimizni tabriklash uchun elimiz ardog'idagi san'atkor Dilfuza Rahimova kelganlar. Marhamat, navbatni ularga beramiz. Marhamat. Shunchalar kuyganim
Sağ bo'ling, salomat bo'ling. Sizni ham 15-may xalqaro oila kuni bilan samimiy tabriklaymiz. Salomat bo'ling. Sağ bo'ling. Va muhtaram mehmonlarimiz bir pasta 1,5 soat ham ortda qolibdi. Demak, biz qisqa xulosalarga o'tsak ham bo'ladi. O'ktambek, siz xulosa o'rnida oila baxtining siri haqida gapirasiz va sizlar ham marhamat. Oila baxtini siri deganda eng avvalo o'sha oiladagi shukrni borligida deb bilaman va bir-birini tushunish, mehr-muhabbat. Agar mana shu uchala narsa bo'lsa, menimcha bu oilada hamma narsaga erishish mumkin. Bu oila uzoqqa borishi mumkin. Mana bizaga namuna oilamiz singari. Qisqacha shu. Rahmat, baxtli bo'linglar. Oiladagi tortishuvlar borasidagi savollarimni keyingi safar efirga kelganingizda baribir so'raymiz, chunki hozir vaqt qoldi, vaqt kam qoldi, yetmaydi. Marhamat. Oila muqaddasligini tushunib yetishimiz uchun nima qilaylik? Bir-birini tushunib yashash. Hop, bittasini jahli chiqqanda ikkinchisi uni tushunib pastga tushish. Ustupga qilish, ya'ni keyin asosan muhabbatga qurilish kerak oila. Oila muhabbatga qurilsa, men o'ylaymanki, uzoq yillar, 100 yil yashasa kerak odamlar. Haqiqiy oila bo'ladi. Shu ardoqlaydi, avaylaydi, sevadi. Hali aytganingizda kechqurun uyga shoshib keladi, uy tomon talpinib yugurib keladi. Oshna og'aylar boshqa desa ham, ko'pincha uyga keladi-da, mana asosiy sabab shu yerda. Magnitga tortadi. Buning uchun o'sha hamjihat bo'lish kerak, bir-birini yaxshi tushunish kerak. Muhabbat samimiy bo'lish kerak. Shu. Demak, sizni tushunganlar, qo'llab-quvvatlaganlar. Albatta, albatta. Erkak bo'lganlar dedingiz-ku. Yo, endi u vaqtida har zamonda shunaqa bo'ladi. Unda biz endi bu ham sal erish tuyulishi mumkin savolim, lekin ba'zi bir oilalar uchun balkim kerakdirda ayolini o'ziga xos bir xarxashalari, erkakliklarini erkak kishi ham ko'tara bilishi kerakda deb. Albatta ko'tarish. Birinchi ochil erkak og'ir bo'lishi kerak, vazmi bo'lishi kerak. Sirozi qattiqroq gapirib olsa, u chiroyli bo'lmaydi. Oxiri yomon narsa bilan tugashi mumkin. Erkak og'irroq bo'lishi kerak, erkak o'ylash kerak, fikrlash kerak. O'shanda sahal yumshaydi, hammasi joyiga tushadi. Marhamat, Muyassar opa. Xulosangiz. Mani hamma gaplarimni dadasi aytib bo'ldilar. Nima deydi, oilada kelishmovchilik, konflikt nimasi bo'lsa, bular aytganlaridek, ozgina ayol kishi pastroq tushishi kerak baribir. Chunki hali aytdinglar, erkak kishi bosh bo'lsa, ayol bo'yin. O'shanaqa situatsiyalarda, mana shunaqa vaziyatlarda. Vaziyatlarda ayol kishi ozgina og'irchilikni bo'yiga olib, ozgina ikkita nimalardan past qolsa, baribir erkak odam tushunadi shuni. O'sha paytda mana shunaqa bo'ludi deb kerak bo'lsa uzr ham so'raydi. Kerak bo'lsa. Rahmat. Shu bildirilgan fikrlar, mulohazalar, ishtirok uchun, taklif va tavsiyalar uchun kelganingiz uchun barchangizga rahmat aytamiz. Bitta narsani ko'rdim hozir men. Erkak haqida gapirganlarida oilada erkak ustun va uni burchi haqida gapirdilar. Siz ham ayolni vazifasi haqida gapirdingiz. Demak, ibratli oilalarda erkaklar ham, ayollar ham o'z vazifa va burchlarini aniq va to'liq bilishar ekan. Demak, mana shunday baxtiyorlikni, baxtli onlarni yurtimizdagi barcha oilalarga ham tilaymiz. Xudo xohlasa 40 yildan keyin sizlar mana bu joyda kelib, o'sha 47 yillik oilangiz haqida ham gapirib berasizlar. Sizlar esa 100 yillik oilangizni bir baxti haqida yana
kelib baxtiyor gapirib berasizlar degan umiddamiz doimo sog' salomat bo'ling. Muhtaram teletomoshabinlar, bekorga oilaga tabiatning shoh asari deb ta'rif berilmagan ekan. Buni isbotini bugun mana shu har ikkala oila misolida ham ko'rdik va niyatimiz o'sha shoh asarni faqatgina shoh satrlar bilan bezash barchamizga nasib etsin. Yana bir bor 15-may xalqaro oila kuni barchamizga muborak bo'lsin. Efir orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Hammalaringizga rahmat. Sog' bo'ling.